Assalomu alaykum aziz kanalimiz a'zolari. Barchangizni kirib kelayotgan Qurbon hayiti bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilaviy sihat salomatlik hech qachon sizlarni tark etmasin. Hozir aytiladigan she'rimiz ustoz san'atkorimiz Shohruh Ismoilovning bizga Alloh beraveradi qo'shig'ini, matnini, she'rini biz aytishga harakat qilamiz. Yoqsa huzur, yoqmasa uzr. Topganimda do'stim deganlar. Maqtab oshim yeganlar, tasodifdan yiqilgan chog'im, o'zida-ku gunoh deganlar. Ular g'iybat qilaveradi, bizga Alloh beraveradi. Ko'chat eksam sindirmoq bo'lar, ko'karmasdan so'ldirmoq bo'lar. Yashnab ketsa ko'karsa bog'im, yurak bag'ri ado bo'larlar. Kimki eksa o'raveradi, bizga Alloh beraveradi. Davlat topsam to'ylar qilaman, mehmonga deb uylar quraman. Yaxshi kunlar ko'rsam ba'zilar, g'iybatimni qilar bilaman. Ular g'iybat qilaveradi, bizga Alloh beraveradi. Birovlarga yo'q mening ginam, hech ham og'rimagin dilginam. Raqiblarim, dushmanlarim, xolajonlarim bo'lsinlar omon. Sen ham omon bo'lgin do'stginam. Ko'zim barin ko'raveradi, musofirlarga Alloh beraveradi. To'ybob she'rlar kanali uchun maxsus.